Bak do'stlar, sizlar bilan men Firuzboy do'stlar. Sizlar bilan bugun hozir do'stlar qishloqqa kelishim bilan video yoqdim do'stlar. Mana men yangi qishloqqa ko'chib o'tmoqchiman do'stlar. Do'stlar, shuning uchun videoga like bosib, obuna bo'lib qo'yishni unutmang do'stlar. Bo'lmasa ketdi do'stlar. Do'stlar, bu qishloqqa qo'shib kelishimdan sabab qishlog'im menga yoqmayapti. To'g'risini aytsam, tak. Mana bolakay. Salom bolakay. Alaykum. Bu qishloq meri yo'q qani? Bu qishloqning meri yo'q. Bu qishloqni hamma xohlagan yaxshi. Sizga uy kerakmi? Ha. Ular to'siqda qolgan 2 oy maashni bir so'rashim mumkin. To'siqdan qayerda ekan? Qayerda? Ana u ko'ryapsizmi? Ana u ishda. Menimcha vodiga aytyapti. O'shami? Ha. Sen otang onang qani? Ular xohlayotgan qishloqqa ketishni bilmayman. Bu qishloqda bittagina yetti bolakayni o'zi yurishi g'alati-yu, mer yo'q ekan. Menga bir variant yoki bu qishloqda bir oydan keyin bu o'zim ko'nikib bo'lgandek o'zim mer bo'lsam degan. Bu yoq g'alati-yu, bu yoq. Нормально. Bu yoqda nima bu? Yo'q, bu katta, hamda bu 2 kishilik uy ekan. Bunda fermasi ham bor ekan. Voy, mana bu menga kerak. Mana bu uy bo'ladi. Mana shuncha narsani olib kelganman, instrument, kiyimlarim. Pul olib kelmadim chunki pulim yo'q. Pulimni kelishini ishlatib yubordim. Sotuvchi chetlardan narsa olib, mana shu kiyimlarni olgandim. Do'stlar, fermaga chiqamiz. Qishloqda xohlagancha yashasa, bu yoqda qotillik, nima bo'lmaydimikan? Bilmadim. Jitilga bor, ana jitil bor ekan deb so'raymiz. Bu qishloqda nima bo'ladi? Qotillik, o'g'rilar degandek deb so'raymiz. Yo, u bolaga o'layotgandir. Ya bu qishloqni o'zlari himoya qilishadi ekan. G'alati, so'rab ko'rish kerak. So'rab ko'raman albatta. Shitil bolakayni yoniga ketamiz. Shitil bolakay, qanisan? Hozir bo'lmasam ketdik. Shitil bolakayni yoniga. Shitil boyga qayoqqa degan endi u? Oy, Shitil bolakay. Piyoda o'xshaydi. Yo'q-ku. Qayoqqa ketibdi endi u bola? Shum bolakay yo'qqa ketgan ekan. Uydamga, bu yoqdamga. O'sanda bor ekan. Olma qaqras kerak. Bolakay, qayoqdasan? O'man katta Shitil bor ekan. Salom. Salom. U Shitillar bor ekan. Bu qishloqda ham o'zgarishmi? Bu yoqda mer yo'q. Yo'q, mer bor edi. Nima? Mana tursan. Men mer emasman. Sen mersan. Bugundan boshlab bizga o'yinchi kerak. Himoya qilish uchun bu Shitillar himoya qila olmaydi. Men birinchi mer edim. Hozir men mer emasman. Shu uchun seni tanlayman. Bo'ldi, qoling. Sen mersan. Mermanmi? Okey, ladno. Hozir boshlayapti. Men merman deb qichqiraman. Keyin hammasi keldi va bugundan boshlab men merman. Bo'ldi, hamma eshitdi oldi. Shitilni o'zi aytib chiqar. Menimcha bo'ldi. Endi aytdim sizga mer bo'lishi mumkin deb. Meni mermanligi bilan qo'rqish kerak. Qo'y kimniki ekan? Qo'y kimnikisan? Qo'y gapirmaydi-ku. Hop, oyog'im. Hozir tezda mana shu yoqqa nimaga daraxt ekib tashlashgan men tushunmayapman. Qarang do'stlar. Mana bozorimiz tikilay.
Bu yoqqa yo'l to'sib tashlashgan. Qaranglar, buni ham. Mana bu yaxshi turibdi, lekin mana buni mana bu yoqda ekish kerak edi. O'sib yo'l to'sib tashlashgan. Meni uyim neryani? Nima? To'g'ri aytishadi, nima? Nima to'sib tashlashgan bu yoqni? Men tushunmayapman. Menimcha bu yoqni nima qilishmoqchi? Meniki deb paldus. Qilishmoqchi. Menimcha, bilsa qaranglar. Mening uyim mana shu alohida bo'lib turibdi, ko'rsan? Alohida bo'lib turgani yaxshi menimcha. Hozir bundan non tayyorlaymiz, non yoki somon tayyorlab. Do'stlar, men nima qilmoqchiman deyin, qaranglar. Men nima qilmoqchiman desangiz, men mana bu yoqqa o'tamiz va bu yoqdan mana shunday qilib somon g'amlaymiz, do'stlar. Mana shu yerdan somon g'amlaymiz. Mana to'g'ri. Somon g'amlaymiz bu yoqda. Va men daraxt olib kelishim kerak va mana bu yoqda eshik qo'yaman. Birov o'tib somonimni olib ketmaslik uchun bu ana yoqdan borib olib kelamiz. Daraxt chetkadan borib. Va bir suvga tushishga to'g'ri keladi menimcha. Mana shuni chetkadan nima qilsam ekan, Do'stlar, hozir menga bir ideya keldi. Men bilan kelganlar bu yoqda shunday qishloqlar bo'ladi. Shu yerda hujum qilishmoqchi bo'lsa, mana shu yerda men harbiy baza qursam ekan. Mana shu tekislar harbiy baza quramizda. Keyin bu yoqda jitillarni, qishlog'imizga ko'chib kelgan yangi o'yinchilarni olib bu yoqda katta harbiy baza qurib, bu yoqni himoyalaymiz, atrofni o'rab chiqamiz. Obsidian bilan obsidianga juda ham katta pul kerak. Katta emas, juda ham ko'p pul kerak. O'zingiz bilasiz, obsidian qimmat narsa bu. Donasini menimcha 3 ta izmirtni olsak kerak. Bu yoqqa 5-6 ta yoki 7 ta stav kerak bo'ladi. Obsidian. Shuning uchun yaxshi ko'proq nima kerak bo'ladi? Pul. Shuning uchun mana bu yoqni mana shunday qilaman. Bu yoqni qulflab qo'yaman. Qulf o'ydirib. Mana ki poz kirish mumkin, lekin pozni bu yoqda sakrab bo'lmaydi. Keyin menga juda ham zo'r ideya keldi. Mana bu yoqni nima qilaman? Qaranglar. Mana bu yoqda mana buni olib tashlaymiz. Bu yoqqa mana qilamiz. Mana. Keyin bu yoqqa buni qo'yamiz. Mana do'stlar, nima desangiz, bu hech kuni qulflab qo'yaman. Hammasi bu yoqqa kira olishmaydi. Ko'ryapsizmi do'stlar, kalla vashi 000 ishlaydi. Tochka bilan. Endi men nima qilsam ekan? Men mana aytgancha menga nima berishadi? Ana unda ish joyi berishadi. Unda so'rab ko'raman, ketdim. Menga ish joyi bormikan? Xo'p, ketdik. Menimcha mana bunday kichkina uy berishamikan? Jitil. Mana jitilga qaranglar. Turishga qaranglar uni. Rahim keldi va to'g'rimi? Jitil chiqib qolasa, men qanday qilib bo'lib qo'yaman, bilmayman. Mer deyapman. Avvalgi meni qani? Jitil. Nima deysan, kana? Menga ish joyi bermisan? Ish joy. Mana shu orqada turgan katta ish joyi edi. Bu? Ha. Окей. Спасибо. Bu yoq ta'mirga muhtoj ekan. Do'stlar, men hozir uyga borib zo'r ish qilmoqchiman. Men do'stlar, bu yerdan boshlab men bu yoqni menga hujjatim bergan.
Siz ko'magingizdan uni hujjatni bilgan va bugundan boshlab bugundan boshlab men soliq olaman. Soliq olamiz. Fermaga ishchilarning pulini olamiz va video ochib turaman. Men hozir soliqlarni tuzib chiqishim kerak. Soliq tuzaman deb tong bo'lib ketibdi-yu. Bo'ldi, men do'stlar soliqlarni nima qildim? Tuzdim. Bu yoqda 10 ta jitil bor. Hozir qishloqda 6 tasi bor. Qolgan 4 tasi boshqa qishloqqa. Bu yoqda ismlari ham bor. İsimlerini sizga aytmayman. Bo'lmaydi. Hey jitil. Ha, nima deysiz men? Mana shu yerga hammasini aytib chiq. Bugundan boshlab men soliq olaman. Keyin oyga, keyin pauzga arenda pul olaman. Okey. Keyin mana shu soliq, keyin pul olaman va menga daromad, pauzdan tushgan daromad yarmini olib kelib berishadi. Ya'ni nimani narsalarni. Keyin men shu menga olib kelib berishadi va ularga oylik ham to'lagani ish ham bor. Okey. Mayli bo'la. Shitil bolaka, qalaysan? Salom. Va alaykum assalom. To'g'risi men g'alati. Kichkina bolaga salom berishim. Bu odam bor. Men hayron qoldim, bu qishloqda bir yerda uxlashadimi o'zi? Hech uyda mana bu bab o'qiyamdimi? Mana bu yoq. Isqagan. Obsidian bor ekan do'stlar, obsidian. Bu obsidian nima qilishimni bildim do'stlar. Men obsidian nima qilib qo'yaman? Mana shunday qilib qo'yaman. Mana 3 tane kimga bo'lsa topshiraveramiz. Böyle. Obsidian da qurdi qaraychi. Hozir men ishchimni kutaman, menga soliq pullarini olib kelib berishguncha. Do'stlar, menga qaranglar. 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ta izmurod olib kelib berishdi. Do'stlar, men boyib ketdim do'stlar. Men bo'lsa soliq oldim. Lekin buni mana shu ikkitasi taqqanda menda 4 ta ishchi bo'ladi. Yarimta talayim beraman oyiga. 4 ta mana shu ikkitasi taq ketadi. Men 2 ta ishchi oldim, nima desangiz. Birinchisi mening mana shu ya'ni menga yana 15 ta keladi oyiga. Nimaga desangiz, mana bu yerda 2 ta jitilga nima uy kerak ekan, ya'ni boshqa qishloqdan kelishdi. Shu qishloqda yashaymiz, mer qo'yibdi, bizlarga mer yo'q deb. Mana shu xavfsizroq deb mana shu olib berdim. Men 2 ta jitilga. Yo'q, 2 ta 15 tadan 30 ta berishadi oyiga. Va bu yoq mening uyim. Kimim bu yoshdan to'sib qursam ekan. Amalga hech qisi yo'q. Turaversin va do'stlar, menda shuncha narsam bor. Endi bu pulga men yaxshigina rivojlanaman do'stlar, yaxshigina. Va do'stlar, keyingi videoda ko'rishguncha deb qolaman. Hozir buni qo'yib olay, xayrlashamiz. Va do'stlar, hammaga xayr do'stlar. Sizlar bilan men Gaming, nima deyapman? Freezeboy bo'ldim do'stlar. Hammaga xayr. Videoga like bosib, obuna qo'yinglar.